2001 yil Tiko. 2001. Holati zo'r. Ichki holatlari, чехол lari bor ekan, полик lari bor ekan. Ha, bemalol aka. Holatlari yaxshi. Tikoga qiziqqanlar bo'lsa. Aka, sizdan ham mashina? Ha, bizdan. Tirikchilikdami? Ha. Necha pul bilan chiqadi aka foydan? Shuni ichidamiz. Necha pul bilan tirikchilik? 1,5 mingga bermadi. 1,5 ga bermadingiz. 2001, 40% краска si. 40% краска si bor. 15 ga berishmas. Nomeringizni olsam bo'ladimi? Nechilik? 77lik 77lik 066 066 88 00. 88 00. 1,5 ga bermadilaring. Ichi qo'shilsa berib yuboramiz. Ichi qo'shilsa berib yuboramiz deyishyapti. 30-40% краска si bor. Aha. Motor ходовой. Ishi yo'qmi? Yo'q. Motor ходовой. Yurishlar zo'r aka. Qattiq mashinasi? Bu o'zi 3 ko'prik qo'ygan. GNPni chiqaveradi. Chiqaveradi. Qiziqqanlar bo'lsa. Suvilari butun ekan.